yerda ham hushyor bo'lishi kerak bir ayollar farishta emas ya'ni yerda ham xato kamchilik nuqson bor bo'lgani kabi ayollar ham xuddi shunaqa ayollarda ham man uylanayotganlarga ko'p shuni aytardikki bo'ldi shu uylandim muammoyim tugadi uylansam muammoyim tugadi qutulaman deb o'ylab qolmagin o'zingga o'xshagan butun xato kamchilik nuqsonlarga to'la insonga uylanvolsan qizga uylanyolsan undan bir kamchilik bir nuqsonni ko'rib qolsang darrov ko'ngling sovib qolmasin xuddi o'zimizda bir ayb nuqsonlarimiz ko'p bo'lgani qatori bizani ayollarimizda ham tabiiy xato kamchilik bo'ladi beayb parvardigor har bir insonda xato kamchilik bor komillik ollohgagina xos shuning uchun biron bir erda yo ayolda bir shu er xotin bir birida kamchilik nuqson ko'rsa butkul norozi bo'lib o'shandan yuzi o'girib ketishiga sovib ketishiga sabab bo'lmasin xuddi undan ajralsa boshqasiga uylansa boshqasi yaxshi bo'ladi bo'lib qolmasligi kerak boshqasi undan battar bo'lishi mumkin peshana bitta degan gaplar ham bo'ladi ba'zida shu tajribadan kelib chiqqan bir yomonni qo'yib yuborib yaxshisiga uylanish ko'p ham bo'lavermaydi o'sha yomonga sabr qilib tarbiyalabversa sekin sekindan o'sha yomon ham yaxshiga ya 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 aylanadi bizinlah o'zimizni taqvoimiz e bilan allohga ibodatimiz bilan yaxshiliklarga shoshilishligimiz bilan alloh taolo mukofotiga bizlarni ahli ayollarimizni farzandlarimizni olloh o'zi isloh qilib beradi e darrov haligi sertalob bo'lmasligi kerak uni olib buni qo'yib uni undan ajrashib shunga xushyor e bo'lish kerak şey. olloh asrasin ayollar ham erlar ham ba'zi birlar shunaqa sal ko'nglida bo'lmasa darrov ajrashib ketadi undan keyingisi undan beshbattar bo'ladi bu hayot shunaqa shunga o'xshor bo'linglar alloh taolo o'zi adashtirmasin hammalarimizni ham solih solihlardan qilsin